Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda 18 ming gektardan ortiq maydonda yangi bog' barpo etildi. Namanganda qalbaki hujjatlar orqali fuqarolarni Rossiya Federatsiyasiga yubormoqchi bo'lgan firibgarlar qo'lga olindi. 2000 AQSh dollari evaziga 50 gektar yer olib berishni va'da qilgan Xatirchi davlat o'rmon xo'jaligi mas'uli ushlandi. Tuproqqal'a tumanida noqonuniy faoliyat olib borayotgan isxona fosh etildi. Toshkent viloyatida bosqinchilik sodir etildi. AQShda 3000 dan ortiq reyslar kechiktirildi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Profi Education. Biz bilan tez va sifatli o'rganing. Joriy yilda respublika bo'yicha jami 173,6 ming gektar, shundan 88,6 ming gektarda intensiv va mevali bog'lar hamda 85,1 ming gektarda uzumzorlar barpo etish belgilangan. Mutaxassislar tomonidan joriy yilda jami 88,6 ming gektar yangi bog'larni barpo etish uchun 65,9 million dona mevali daraxtlar hamda 92 million dona tok ko'chatlari talabi hisob-kitob qilingan. Bugunga qadar 18,1 ming gektar yangi bog', shundan 2,7 ming gektar anorzorlar va 14,3 ming gektar yangi tokzorlarga ko'chatlar ekilgan. Shuningdek, fermer xo'jaliklari va ko'chat yetishtiruvchi xo'jaliklar o'rtasida 2021 yilda jami 85,1 ming gektarda yangi tokzorlar barpo etish uchun 340 milliard so'mlik 89 million dona ko'chat sotib olishga shartnomalar tuzilgan bo'lib, ko'chatlarni yetkazib berish ishlari davom etmoqda deb xabar beradi O'z Agro inspeksiya axborot xizmati. Bosh prokuratura huzuridagi departament hamda Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan Namangan viloyatida o'tkazilgan tezkor tadbirda 2 nafar fuqarolar pandemiya davrida Rossiya Federatsiyasiga kirish taqiqlanganligidan foydalanib, ushbu davlatga ketish istagida bo'lgan 2 nafar fuqaroning ishonchiga kirib, ularga davolanish uchun soxta taklifnoma asosida Rossiya Federatsiyasiga chiqarib yuborish evaziga firibgarlik yo'li bilan 1000 AQSh dollari va 5,2 million so'mni olib, qalbaki hujjatlarni bergan vaqtida ashyoviy dalil bilan qo'lga olingan. Bosh prokuratura huzuridagi departament hamda Davlat xavfsizlik xizmatining Navoiy viloyati boshqarmalari tomonidan tadbirkorlik subyektlarining huquqlarini himoya qilish yuzasidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Xatirchi davlat o'rmon xo'jaligida bo'limi boshlig'i lavozimida ishlovchi fuqaro F mas'uliyati cheklangan jamiyati ish boshqaruvchisining ishonchiga kirib, jamiyatga o'rmon xo'jaligi hududidan uzoq muddatli ijara shartnoma tuzish orqali 50 gektar yer ajratib berishga ishontirib, evaziga 2000 AQSh dollarini firibgarlik yo'li bilan olgan vaqtida ashyoviy dalil bilan qo'lga olingan. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Tuproqqal'a tumani bo'limi tomonidan o'tkazilgan tergovga qadar tekshiruvda tumandagi N mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari va boshqalar jamiyatga qarashli issiqxonani hech qanday hujjatlarsiz noqonuniy ravishda gaz tarmog'iga to'g'ridan-to'g'ri ulab, davlat manfaatlariga 315 milliondan ko'proq zarar yetkazganliklari aniqlangan. Hisob-kitoblarga ko'ra, ushbu issiqxonada noqonuniy foydalanilgan 315 ming metr kub tabiiy gaz 2 oy davomida hududdagi 200 ta xonadonni uzluksiz gaz bilan ta'minlashga yetishi ma'lum bo'lgan. 2021 yil 13 fevral kuni soat 03:00 noma'lum shaxslar Toshkent viloyati Yangiyo'l shahar Fayzli mahallasi Ma'rifat ko'chasida joylashgan 20 yoshli Nozimaning yashash xonadoniga devordan oshish yo'li bilan kirgan. Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti xabariga ko'ra, ular yuzlariga niqob va qo'llariga rezina qo'lqop kiygan holda Nozimaning hayoti uchun xavfli bo'lgan zo'rlik ishlatish yo'li bilan qo'rqitib, yuz qismiga bir marotaba urib, og'zini skotch yordamida berkitib, qo'shni yotoqxonada qolayotgan homilador 25 yoshli Yulduzning qo'llarini skotch yordamida bog'lab, Nozima va Yulduzga tegishli jami 1320 AQSh dollari qiymatidagi qimmatbaho buyumlarni bosqinchilik yo'li bilan qo'lga kiritib, hodisa joyidan yashiringan. Olib borilgan tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida ushbu jinoyatni Zangiota tumani, Zangiota va O'rtaovul mahallalarida yashovchi 26 yoshli Qodirbek, 33 yoshli Lutfulla, 24 yoshli Husan, 24 yoshli Doniyor va 23 yoshli Abdukarim sodir etgan aniqlanib, ular protsessual tartibda ushlangan. Mazkur holat yuzasidan Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan jinoyatchilarga nisbatan Jinoyat kodeksining 164-moddasi 3-qismi va bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ular gumon qilinuvchi tariqasida jalb qilinganlar. Hozirda tergov davom etmoqda.
AQShning janubiy shtatlaridagi millionlab aholi noodatiy sovuq ob-havo tufayli elektrsiz qolgan. Texas shtati eng ko'p zarar ko'rgan. Xabarlarga ko'ra, hozirda AQShda 4 milliondan ortiq kishi elektr energiyasiz qolgan bo'lsa, shundan 3.6 milliondan ortig'ini Texas aholisi tashkil etadi. Noqulay ob-havo sharoiti sababli 400 ming dozali COVID-19 vaksinasini yetkazib berish ham to'xtatilgan. Ularning kelishi kamida shu haftaning chorshanba kunigacha qoldirilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, mamlakat bo'ylab 3000 dan ortiq reyslar kechiktirilgan, ularning ham yarmidan ko'pi Texas shtatiga to'g'ri kelgan. Siz Human News axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi bilan tanishdingiz.